til millat ko'zgusi u har bir millatning madaniyati urf odatlari hamda taraqqiyotini ko'rsatuvchi oyna narpay tumanidagi 13 son bolalar musiqa va san'at maktabida o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilganligining 34 to'rt yilligi munosabati bilan o'tkazilgan tadbirda ana shular haqida so'z yuritildi unda tuman hokimligi mas'ullari shoir va adabiyot ixlosmandlari umumta'lim maktablari o'quvchilari ishtirok etishdi e'tirof etildiki tilimizning nufuzini oshirish uning sofligini saqlash dunyo miqyosida ommaviylashuviga erishish borasida qator amaliy ishlar qilinmoqda ona tilimizning yo'qolib ketmasligi uning sofligini saqlash esa har bir fuqaroning burchidir tadbir davomida yoshlar tomonidan ona tilimizning qadr qimmati hayotimizdagi o'rni hamda yuksak ahamiyatini aks ettirgan chiqishlar qilindi til haqida she'r va qo'shiqlar ijro etildi